2020-2021 o'quv yili uchun 1 va 2 sinf o'quvchilarining barcha darsliklari namuna tarzida yangi ko'rinishda nashrdan chiqarilgan bo'lib, sentyabr oyidan darsliklarni maktablarda joriy etish boshlanadi. Milliy o'quv dasturini sinovdan o'tkazish maqsadida Toshkent shahri va viloyatidan jami 14 ta umumta'lim maktablari tanlab olingan. Bugungi kunda Xalq ta'limi vazirligi umuman ta'lim tizimida bizda ta'lim standartlari amaliyotda qo'llanib kelinmoqda. Standartlarda bola umuman nima bilish kerakligi belgilangan. Lekin mana 2 yildan beri darajalarda bolani har bir sinf yakunida nima bilish kerakligini, umuman o'qituvchi unga nima ma'lumot berib borish kerakligini xalqaro tajribalardan o'rgangan holda, xalqaro ekspertlar bilan birgalikda ishlab, milliy o'quv dasturi yaratilib kelinmoqda. Bugun bo'layotgan seminar bu oxirgi bir bosqichlardan biri, ya'ni milliy o'quv dasturini biz bosqichma-bosqich sentyabr oyidan joriy qilishni boshlaydigan bo'lsak, 1-2 sinf uchun. Aynan bugun shu 1-2 sinflar uchun eksperiment maydonchalarida tajriba sinovlarini o'tkazish boshlanyapti. 3 kun davom etadigan seminarda tajriba sinov maktablarining o'qituvchilariga malakali trenerlar tomonidan maxsus darslar o'tiladi. Aytish joiz, mazkur o'qituvchilar darsliklarning namunaviy ko'rinishlari bilan tanishib chiqishgan va avvalgi darsliklar bilan yangilarini solishtirishgan. Darsligimiz nima? Eng yoqqan tavoni bolaning ko'proq o'zini fikrini, erkin fikrlashiga chollar ekan. Amaldagi darslikda bolani o'ziga jalb etadigan qiziqarli rasmlar yo'q edi. Hozirgi qo'limizdagi turgan darslikda uni o'ziga qiziqtira oladigan, jalb eta oladigan jihatlari bor. Hozirgi endigi darsliklarda o'sha amaliyot va nazariy bilimlar birga ketyapti. Ko'proq o'sha darsda bolalar hamkorlikda bajaradigan topshiriqlar ham bor ekan. Umumta'lim maktablarida joriy etilish arafasida turgan milliy o'quv dasturining afzalliklarini bilish uchun mutaxassisga murojaat qildi. Milliy o'quv dasturining amaldagi o'quv dasturdan afzalligi shundan iboratki, bunda amaldagi o'quv dasturida mavzular ketma-ketligi chiziqli o'rgatilgan, ya'ni yodlatishga mo'ljallangan bo'lib, hozirgi milliy o'quv dasturimizda esa spiralsimon ko'rinishda yaratilgan, ya'ni oddiydan murakkabga. Har bir mavzu uchun o'qituvchilar qanday metodlardan foydalanadi, demak, o'shalarga ham yo'llanma berildi. Shu bilan birgalikda o'quvchilarning, ya'ni bilimlarini, nazariy olgan bilimlarini kundalik hayotda qo'llash uchun baholash, milliy baholash tizimi ham yaratilmoqda. Mas'ullarning ma'lumotlariga ko'ra, yangi o'quv yilidan boshlang'ich sinflar uchun Science, tabiiy fanlar jamlanmasi fani o'tila boshlanadi. Charasutfullayeva, Bobur Yo'ldoshev, Zamon informatsion dasturi uchun.